Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Mulla bo'ling. Yaxshi ko'p. Tarov. Bering. Javlon ekan qani. Nima xizmat? Nima qilish kerak? Chaqir Javlon ekan. Upgrade qilish kerak. Mana bizga qilib beraman. Yo, seni boshimga ko'raman. Javlon akangni chaqir. Surroshni qilib beraman. Javlon akangga xos kelalar. Hello. Chiq zonaga borib o'tiramiz. Chaqir Javlon akangni. Chaqiramiz. Sizdan reklamaman. Mayli, chaqir tez. Keling, okey yuring. Mana bizda chiq zonada o'zimiz o'ynab, ana qilamiz kelgusi kunlar uchun. Javlon akangni surroshniga kelsin. Surroshniga. Okey, mana. Bas o'tirib turing, xos kerak. Voy, bratishka, menga Javlon akang kerak edi-da. Yo'q edi-da. Sen ichkarini qarab ko'rgin, balki bordir. Yo'q edi akang. Nima bu? O'tirib turing, mana PlayStationda. Mana Javlon akangga. Mayli, ko'ramiz, mayli. Nima o'ylab bo'lib yetdi? Ha, mayli. Opamiz da endi. Javlon akangni qarab ko'rgin baribir. Yarim adamman vashki. Boshqa o'yin yo'qmi? Vo, Mortal Kombat bor ekanmi? Tog'ang yoradi-ku, akosi. Normal o'ynaydiganing yo'qmi buni? Shotda normal. Xolis, yaxshimiz, tuzimiz, keling. Javlon aka, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ish bor edi. Mayli, ish bo'ladi, ish bo'ladi. Avval ham o'yin, keyin ish. Shunda bo'lmaydi tashvish. Aka, sizni yedirib yuboraman bu o'yinda. Manimi? Ish o'yindami? Sizmi? Albatta. Ya, qonningiz katta bo'lsa ham, loy bo'lsangiz ham, boy bo'lsangiz. Ha, tez yuboraman. Mayli, qani ko'raylik-chi. Qani ko'raylik? Men bekorga o'ynamayman, aka. Bo'pti, nimaga o'yin? Nimadan o'ynaysiz? Bekorda o'ynamayman. Tilakdan o'ynaymiz. Tilakdan? Ha. Qanaqa tilak? Короче, agar men yutsam siz bajarasiz. Siz yutsangiz men bajaraman. Tilakni xohlagan. Luboyi. Ha? Bo'ldi. Tanlayman o'zi. Kimni tanlaysiz? Yemiz emas sizni. Luboyini tanlang. Qarab turamiz. Tamam siz endi. Короче. Оп. Биринчи тилагим. Шу. Ух, он унып тетесен. Изи вообще. Энди икинчи тилак. Токуп ташыймын мен токуп. Кемге жаным. Кучу. Yorib tashladim-mi? Yoraman-da albatta. Revansh qilaylik, mana mana shu revansh qilaylik. Javlon aka, voy siz vashche, voy. Qimmat narsa bu. Bizga yarashaveradi. Ahvollar qanday, Javlon aka? Voy, bu nima zo'r? Yuzingizni yuvarak, yuzingizni. Usulim uni, unini o'rgilib ketdi. Voy, usulim. Aka, o'zi mashinani o'rnatdi. Ya. Shunaqa bo'ladi. Tak. To'xta. Ochmadingizmi? Aka, shundan boshlamang. Aka, shundan boshlamang. Bo'ldi. Please, aka, uni oling. Ya. Qo'ying shuni aka. Yaxshi turadi shu. O'zi zo'r. Shundan boshlang, Javlon aka. Behrus. Ma, joyiga qo'yib qo'y. Kel. Qapa bo'lmaysan. Tak. Qaysi bir qimmatroq edi? Aka, kerim endi shu. To'xtang endi. Kelishdikmi? Bo'ldi, shunaqa bo'lish kerak. Hop. Mamma. Mashida xullas. Yo'q, nima qos? Trichili qo'yma, trichili ukam.
hammasi yaxshi bo'ladi. Fatality. Shukosin endi aka inson bormi? Ya inson bormish ku. Qanaqa odamsiz? Bitta narsa-ku. Cho'tki odamman, nima u kelishdi-ku endi kelishgandan keyin. Odamga rahmingiz kelsin, tushib tursin hech bo'lmasa. Ya rahim Xorazmda bo'ladi, yo Toshkent. Bo'lmaydi bunaqasi. Bo'ldi. O'ynashni bilmasangiz menda masalan. Voy, hamma yutganlarimni qaytarib oldi ya. Oke, yutqiz pashka. Hop, gapiyo, yaxshi o'ynagansiz lekin. Rahmat aka, lekin siz ham yaxshi o'ynagansiz. Endi qarang aka. Bu natija bir xil bo'lib qoldi-ku endi. Durang bo'lib qoldi. Nima qilamiz endi buni aka? Xo'sh, nima qilamiz? Menda bitta g'oya bor. Keling, sizga ham bo'lmasin, menga ham bo'lmasin. Sizni tomosha qilayotgan muxlislaringizga bo'lsin. Nima deysiz? Bo'ldi aka, shu shikalat. Zo'r g'oya bor. Ket. Сейчас, Ике. О? А кто это? Ой, танами сам? Нет. Фейзап? Эй, хормейлэ, ассаламу алейкум, хормейлэ. Эй, Гилишай, кем халак бермэ? Таго. Халэзиз, чарчэмэ апсэ? Кондай. Халэбот, конфигурация канага эгэ? Конфигурация лэгэн, саа лэскэрау лэгэн. Йомам? Ну, чай йомамас, лэгэн эскэ, буны генгэрэш кэрэ. А, яхшы лэгэн эскэ, тору му? Шунага. Хоп, нэ кэламыз буны, нэмадыр колдырамыз му? Boshidanmi? Noldanmi? Boshidan. Qarang, qarang, qarang. Jalon aka. Menga anu loylaringiz kerakmi? Xo'sh. Boshi kerakmas. Xo'sh, kesakchi bo'ling. Agar yo'q, yig'adigan bo'lsak, hop, hammasi yagona konkretni Lutsidan bo'lishi kerakda, zo'ridan. Qog'ozdan deganda. Premium kattasidan. Ha, o'sha. Premium klass. O'shada. Endi premium klass faqat Asus'da, Asus yig'amizmi? Mayli, bo'lmasa, nima qilaylik? Bo'lmasa, buni endi buni mayli, qo'yaveraman, tashla. Hozir kerak. Endi upgrade bo'lgandan keyin upgrade bo'la qolsin-da, to'g'rimi? Keling, bo'lmasa, siz uchun, faqat siz uchun. Okay. Asus brendidan yig'amiz. Demak, qarshi olamiz. Materinskaya plata Rockstrix'dan Z590F gaming versiyasi. Kerakmi shunaqasi? 11-chi avlodli protsessorlarni qo'llab-quvvatlaydi. Qog'onanik. Bundan tashqari Ethernet 2.5 gigabit sekundiga shunaqa 6-chi avlodli Wi-Fi poddержка qiladi. O'zida 2 ta USB Type-C'si bor. Qo'yadi, zo'r narsa ekanda bu. Albatta. Yana bunda Aura Sync programmasi yordamida RGB'ni xohlaganingizcha o'zingiz nastroyka qo'yasiz bo'ladi. Bunda, mashinada. Qo'y. Eng yana zo'r fishkalardan bittasi aytaymi? Xo'p. 3 yil garantiya. Mana shu brendga, ya'ni Asus Rockstrix brendiga 3 yil garantiya. Dahshat bu. Shunaqa, Asusda shunaqa. Xo'p, tosh qanaqa xohlaydingiz? Menga i9 kerak. i9. Demak, kutib oling. Bugungi kundagi eng kuchli i9, ya'ni 11900K versiyasi. Ya'ni siz buni bemalol 3.5 GHz'dan 5.3 GHz'gacha olib chiqa olasiz. Endi agar qo'lingizdan kelsa. Bugungi kundagi eng kuchlisi. Qoyil aka bizga yarashuvradi. Dalshi, sovutish sistemasi, ya'ni vodinoye oxlajdeniye. Rockstrix LC360 RGB, ya'ni AuraSync buni ham poddержка qiladi. Operativ xotira. Endi je boshqacha, ya'ni ko'paytirib o'tirmadik. 32 GB 3200 Hz'dan Vengeance RGB Pro SL. Lampochkali. Albatta, bu ham RGB, bu ham lampochka emas, RGB deng. O'shada ekan. Lampochkamish. Xo'p, demak davom etamiz. Endi eng asosiy punktlarimizdan bittasiga keldik. O'yin uchun kompyuterda eng kerak bo'ladigan narsa bu video karta. Albatta, video kartamiz ham. Endi bilmadim, sizda ham 3070 edi. Lekin bunaqa emas edi sizniki. Chunki bilasizmi nimaga? Nimaga? 4TG. Chunki sizniki MSI edi. Bu bo'lsa Rockstrix. Bilasizmi nimaga farq qiladi bir-biridan? Bu ham boylanik. Bu ham boylanik. Mana bu yerda ham 3 yil garantiya bor. Keyin yana bitta spa sekret aytaymi? Rockstrix da chiqqan video kartalar chipi, mana misol uchun boshqa MSI chipidan ko'ra azginaga chipsetasi yuqoriroq bo'ladi. To'g'ri. Oramizda qolsin, hech kim bilmasin. Ha, bo'ldi chipi.
Ha. SSD'yiz, qanaqa edi? Meniki Lexar 256 GB'lik, 1000 skorishli. Takoy ekan, endi sizga hozir mushnisini qo'yib beramiz. Bu Samsung hisoblanadi o'rtoqlar. Samsung birinchidan. Demak, 970 Evo Plus NVMe M2. Bu bilasizmi nima degani? Nima degani? Birinchi navbatda bu yerda 512 GB xotira mavjud. Sistemangizni ham ustunovka qilasiz, hamma programmangizni ustunovka qilasiz. Yana bitta o'yin ham ustunovka qo'yarsiz bo'ladi. C diski o'ziga. Keyin bilasizmi, sizniki bunday qanaqa dedingiz? Lexar 256 GB'lik 1000 tezlikli. Bu yerda 3500 tezlik. Nechuo sibi? Shunaqa. Xohlasangiz ishoning, xohlasangiz ishonmang. Obzorlarimizni ko'rib turasiz. Kompyuter yurganimizda simlari ham yonganlarini ko'rganmisiz? Ko'rganmisiz? Ko'rganman. Mana xuddi shunaqalardan sizga ham qo'yishga qaror qildik. Demak, Lianlidan Streamer Plus. Mana bu materinskiy platangizga ulanadigan kabellar va ular ham RGB poddershka qiladi. Ularga bu yon ekanda Aura Sync qo'yib olasiz, maza qilib o'tirasiz. Mana bu bo'lsa xuddi shu narsani video kartaga ulanadigan versiyasi. Sizga ayamadik lekin. U yog'i ham yonib ketar ekan. U yog'i ham yonib ketadi. Yondirib yuborasiz. Mana video kartani gapirdik, materinkani gapirdik. Ularni bir-biriga ulashishi ham endi RGB orqali amalga oshirsangiz baxtli bo'lib ketasiz. Qoyli. Demak, bularni hammasini bizga bir me'yorda ishlatib berish uchun bizga blok pitaniya kerak bo'ladi. Akaning-chi? Blok pitaniyani ham tozasi. Boyloniki. Hattoki menda yo'q bunaqa blok pitaniyamiz. Rockstrix dan blok pitaniya ko'rganmisiz? Bu ham Rockstrix. Bu ham Rockstrix. Ya qo'yli. Bu yerda kerak bo'lsa, bitta gap aytaymi? Xo'p. Yiqilib tushmaysizmi? Yo'q. Yaxshimi hammasi? Ha, beton. 10 yil garantiya bor bu yerda. Nima deysiz shu joyiga? Shatara shu turishtirib pang bo'lib ketdimi shu joy? Nima deysiz? Hozirgi zamonda shunga 10 yil garantiya. Mashinaga 10 yil garantiya bor. O'zi Rockstrix, o'zi birinchidan mana aksiyalarimiz bor. Bu aksiyalarda ishtirok etsangiz bo'ladi. Biz korobkasini albatta sizga beramiz. Endi men o'zimni tasavvurimda agar ko'rgan bo'lsangiz, bizning obzorlarimizni video kartani bunaqasiga emas deb bunaqasiga qo'yamiz. Tikka turar ekanda. Tikka turadi. Turg'izib qo'yamiz. Uning uchun bizga Razer kerak bo'ladi. Albatta, mana bu ham Rockstrix'dan bu albatta sizni video kartangizni bunaqasi emas, bunaqasi joylab turib kelgan mehmonlaringizga maza qilib maqtanishingiz uchun xizmat qiladi. Shuning uchun haligi bir sizda ekan maqtanchoq insonlar uchun bizga yarashadi aka. Albatta sizga yarashaveradi, sizga yarashaveradi. Endi mana mana shu chotki bo'lgan, zo'r bo'lgan konfiguratsiyani biz albatta bitta keysga joylashimiz kerak bo'ladi. Конечно. Keys qanaqa brenddan deb o'ylaysiz? Aytaymi? Edinchi? Rockstrix'dan. Rockstrix'dan kelsam, albatta. Sizdan chiqdim aka. Albatta, mana qarang. Kelik ko'tarsam aka. Shunaqa qiling aka. Bu yo'taram. Bu yo'tarapa qarang. Rockstrix'dan bu ham. Nima deysiz bu joyiga? Bu beton-ku bu aka. Bu case emas, xaladilnik-ku bu. Shunaqa. Bu mana e'tiboringiz uchun mashinasini o'zi ham normalni uyingizda ani fortishka qilib qo'yasiz. Ha, ko'rinib. Xo'p, qarang, mana bu katta, ya'ni oddiydan ko'ra katta bo'lgan keys hisoblanadi. Ko'rinib turibdi. Bu ham Rockstrix'dan, mana shu turishini o'zida mana ushing, muzdek. Hali hech narsa yoqilmasidan muzdek. Chunki bu alyuminiyadan tashkil topgandek ko'p joyi va sizdagi katta qorinli. Aha. Katta kresloli. Uh! Katta auditoriyali. Oy dot! Katta saviyali. Oy joyiga tushyapsiz. Katta cho'nchakli bo'lar ekan. Uh! O'zimni qahqaha anaqasi ko'rsatuvdek his qilyapman. Xo'p, bu kesga albatta joylaymiz biz va o'ylaymanki uyga olib keta olasiz mish qilib. Aka, siz menga qo'ya bering, yog'ini chaqib. Og'ir bo'ladi lekin, og'ir. Hozir biz albatta mana shu konfiguratsiyani bizani mutaxassisimiz mana shu kesga joylab berishga qadar yana bitta patiz yulib qo'ysam nima deysiz? Ha? Yoningizga bitta javlon kamlik qilar. Sizga 5-6 javlon kerak. Qani boringchi, qani mana shu ko'rsam. Mayli, o'zlaridan bo'lsa. Albatta, yo'q, bizda bo'tdan, siz o'tdan. Ha, mayli. Anaqa o'zingiz bilib, anaqa qilib yaxshilab, bu yaxshi mehmon. Keyin men ko'rib o'tgan narsalaringizni hammasi ko'ryapsiz, sifatlilarini oldi. Garantiyasi bor, tushunaman, no ehtiyot qilasiz baribir. To'g'rimi? Yo'qni menga qo'yib bering. Rahmat.
Xo'p. Keling endi. Marhamat, sizni kompyuteringiz tap-tayyor. Aytgancha, damlani qalay oldingiz? Dahshat aka. Yaxshimi? Vashcha zo'r. O'zi ham bir kun ketdi mana mash kompyuteringizni yig'ishimiz uchun. Xonimlar va janoblar, diqqatingizni mana shu keysga qaratishingizni so'rab qo'ygan bo'lardim, chunki bu keys top bo'ldi. Watching Apple. Hatto menda yo'q bunaqa bunaqa kompyuter. Mana buni ko'raylar. Mazza qilyapsiz. Konfiguratsiyani qaytarib o'tirishim shart emas, endi bilmadim, qarang. Qarang, qarang. Videokarta Asus ROG. Materinskaya plata Asus ROG. Охлаждение Asus ROG. Кейс Asus ROG. Nima degani bilasizmi? Tog'aman degani bu. Bu blok pitaniyasi ham Asus ROG degani. Bu yerda sizda hozir tipi вот белая emas, прозрачная сборка bo'ldi sizda hozir. Ha, mana shu ishonavering. Bu degani, bu yerdagi har bitta mahsulotingizga 3 yil kafolat bor degani. Bundan tashqari, sizning blok pitaniyasiga 10 yil kafolat bor degani. Endi sizni faqatgina bitta bir mana shu kompyuter keysi bilan emas, unga bo'lgan periferiyalar bilan ham xursand qilmoqchimiz. Siz uchun. Aynan. Siz va sizni katta qorningiz uchun. Mana shu naushnikga nima deysiz? O'ldi boraman vashi. Biyam. Tushunishingiz uchun. Asus ROG. Кстати, bu aynan oq va ko'k edition versiyasi. Bu boshqacha versiya. Bu har galgidagi qaranda ridovoy versiya emas. Lampochkalar yonadigandan bu yo'q. Lampochkalar yonadi hamma. Biyam. Mishka ROG. Peugeot 2 BM lampochkali. Lampochkali BM. Lampa ishchali. BM Asus'dan между прочим. Xo'p, bilasizmi? Mana shu mishkani sensori yaxshi ishlash uchun mana stolni ishlatsangiz boshqacha ishlaydi, bilasizmi? Kovrikda ishlatsangiz boshqacha ishlaydi. Lekin o'zini kovrikida ishlatsangiz, undan ham boshqacha ishlaydi. Chunki bu kovrik ham ROG'dan. Aynan siz uchun. Mana shu klaviatura sizga BM ROG-dan. Endi bilmadim, o'rtoqlar sizga kompyuter yig'ib berdi-ku, ammo o'zimni ham havasim kelib ketyapti. Ochuv gap. Menda bunaqa emas konfiguratsiya. Nima menda bunaqa emas? Konfiguratsiya. Mana savolimga javob bera olasizlar. Katta bo'lsangiz olasiz ham. Albatta. Bu klaviatura optomexanistik hisoblanadi, gamerski 100% RGB yoritmasi bilan. Mana mana shu Aura Sync bu yerga ham ta'sir ko'rsatadi. Lampochkali. Lampochkali, bu yoqqa ham ta'sir ko'rsatadi, bu yoqqa ham ta'sir ko'rsatadi, bu yoqqa ham ta'sir ko'rsatadi. Endi jahlimni chiqarsangiz, bu yoqqa ham ta'sir ko'rsatadi. Yo'q, shart emas, mash bo'ladi. Darvoqa, mana mana shu hamma periferiyaga 2 yil kafolat. Periferiyaga ham hattoki kafolat. Bunga ham garantiya bor. Bunga ham garantiya bor. Shunaqa. Yomon bu ish. Zerikmaysiz bu yoqqa. Yo'q, qo'yli. Bizga yarashadi xullas. Sizga nima ish qolib qoldi? Qalaysiz, qalay, xursandmi? Zo'r. Xursandmisiz? Dovujul. O'ting, yaqin o'tiring. Bu narsa. Energetikalarni his qiling mana bu yerdagi. Kстати, monitoringiz qanaqa? Monitorim Asus. U ham Asus. Yo'q, akausi, bo'ladi. Gap yo'q, vashcha komplekt bo'lib ketdi, vashcha. Xursand bo'lib ketarkan. Qanday vashcha? Xo'p, men sizni hamma periferiyalaringizni bu yoqqa bir chekkaga yig'ib qo'yibman. Bunga sabab nima aytaymi? Nima? Chunki bizda yana narsalar bor. Faqat u narsalar sizga emas, lekin bu safar. Bu safar sizga emas. Bu safar bizani tomosha qilayotgan sizning muxlislaringizga, bizani muxlislarimizga va umuman bizani qo'llab-quvvatlaydigan barcha obunachilarga bitta narsani aytamiz. Biza o'sha o'zimizni an'anamizdan chetlashmagan holda mana mana shunaqa kuchli streamerlarimizga, kuchli zborkadan keyin kuchli muxlislarimizga ham ajoyib sovg'amiz bor. Ana akalar, siz bir narsani bilmayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin bizdan tomosha qilayotganlar hozir bilib turibdi nima bo'lishini bu yerda. Nima bo'ladi? Albatta, men pastga murojaat qilaman. Albatta, bizani sovg'amiz pastda bo'ladi va yana bitta kompyuter. Ya'ni bizdan tomosha qilayotgan siz obunachilaringiz, bizani obunachilarimiz barchasiga mana shu kompyuter sovg'asini tayinlab qo'yganmiz. Кстати, bu kompyuter. Nimalar bor endi bunda? Nimalar bor? Hozir birinchi navbatda materinskaya plata MSI A320M A Pro Max. Pro. Bu bilasizmi nimaga prosini qo'ydik? Nimaga? Chunki bu kompyuterda biz nafaqat o'yin o'ynab stream qilib, balki haligi video montajlarni ham amalga oshirsin degan ma'noda. Sizga o'xshab, sizdagi yaxshi streamer bo'lib yurish uchun. Undan keyin protsessor 6 yadroli, 12 ta potokli Ryzen 5 2600. Nima deysiz shu joyiga? 12 ta potok. 12 ta potok, 6 ta yadro. Bundan tashqari DDR
16 GB 3200 MHz ligisi. Kitivi 16 GB 3200 MHz. Akala boylanishi degani bu. Cooler. Mana shu protsessorimizdan sovutish uchun biz albatta vodinoy oxlajdeniye koyduk. Vodinoy oxlajdeniye bundaymi? O'zi вообще stilni sezyapsizmi? Aga, shusha tiklab. White qilingan. Xo'p. Videoha, videokarta GTX 1650 4 GB DDR6 поколениясы ва палит вендердан. Не, кой. Блок питания Zalman Megamax 500 Вт дегесі. Унисы ям дақша такан, вашу. Кейс GameMax Aero сериясыны мини эко версиясы. Яни, кичкенеген версиясы. Бұндан ташқары, SSD-іміз M2 NVMe 128 GB сізді системез үшін машинда ойетады. Хард, яни HDD, Toshiba 1 ТБ дегесі. Харди ham bor bunda. Albatta, hardi ham bor. Alohida Toshiba 1 TB-ligisi. Mana shu turgan joyda sizga emas, sizga emas, balki sizning muxlislaringizga mana shu monitorni qo'shib sovg'a qilsam nima deya olasiz? Shirsi deya olmaysiz, chunki siz oboldingiz, bo'ldi, bu sizga nasib qilgan. Sizning tim bo'li Asus monitoringiz bor ekan. Stop. Mana shu monitorni ham qo'shib beraman. Monitorni ham qo'shib beraman. Monitorimizga qanaqa aytaymi? 24 duymli Samsung Odyssey Qwert 144 Hz ishlaydi. Nima deysiz joyda? Akala bu vashi bomba degani bu. Karl 144 Hz igrovoy. Albatta. Endi xo'sh, kompyuter yaxshi bo'lgandan keyin uni periferiyasi ham bo'lish kerak. Yo'q-ku. Mana vashki nima deysiz ana shapana. Kovrik. HyperX HyperX kovrigi sovg'a sifatida muxlislar uchun. Nima deysiz? Voy vashi shokoladim akala. Bu ham bunga qo'shiladi-da. Albatta, ana kerak bo'lsa mana. Mana mana shunaqa naushnik ham bor. Muxlislar uchun. Xo'p, bizani hamma shartlarimizni yana ham to'la-to'kis bajargan insonga klaviatura va mishka komplekti. Bu komplekt albatta bizaga Red Dragon brendidan nasib qildi va mana shu komplekt albatta sizga nasib qilishi mumkin. Endi bizani konfiguratsiyani farqiga bormaydigan insonlar bo'lishi mumkin. Bunda kompyuterdan foydalanib turib, lekin uni farqiga bormaydigan. Mana shu komplekt umumiy olganimizda 1000 dollar hisoblanadi. Mana shu narsani bizani muxlislarimizga tomosha qilayotgan insonlarimizga tushunishligini xohlayapman. 1000 dollarlik sovg'a. Bu zo'r natija, zo'r imkoniyat desa ham bo'ladi. Akala, bu 10 million so'mdan oshib degani. Karl! Dahshat vashki. Ajizlik baqirar ekansiz, gap yo'q. Xo'p, o'rtoqlar, bizning asl maqsadimiz bu mana O'zbekistonda bu yildan boshlab kiber sportga qanaqadir e'tibor qaratish boshlashdi va biz xohlayapmizki, o'ziga qanaqadir sharoiti yo'q bo'lgan yoshlarimiz mana mana shunaqa sovg'alarni bizani loyihalarimiz orqali o'zini qo'liga kiritishini xohlayapmiz. Juda ham zo'r imkoniyat, do'stlar, akalar, ukalar, hamma-hammangiz. Juda ham zo'r imkoniyat. Nimaga deganda, sizdan hech narsa ketmaydi. Ketadigan narsa 2 minut vaqt, daji 2 minut ham ketmasa kerak. Kirib, obuna bo'lib, like bosib, kommentariy yozib qo'ysa, mana shunaqa summada, mana shunaqa chiroyli narsalar, kompyuter kuchli, montajga, o'yinga, hamma-hamma narsaga cho'tki bo'ladigan kompyuter albatta. Qatnashinglar. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Tekinga berilyapti, akalar. Bu vashi. Endi albatta bu sovg'ani yutib olish uchun omad kulib boqish kerak. Ha, albatta. Omad kulib boqish kerak, chunki omad kulib boqmasa albatta endi bu random tanlash yo'li bilan amalga oshiryapmiz. Rasmi. Mana hozir quloqimga bizani vendorlarimiz tomonidan bitta xabar yetib keldi-da. Sizga mana mana shu sovg'alarni bergandan keyin muxlislarga ham sovg'a bermoqchi. Ya'ni mana shu komplektdan tashqari yana bitta ishtirokchimizga sovg'a yutib olish imkoniyati bor va u sovg'a arzon sovg'a emas, между прочим. Asus brendidan monitor. Yanami? Asusdan monitor. Bu faqat sizga emas. Yo, bu bizani tomosha qilayotgan ikkinchi muxlisimizga, ya'ni bitta komplektimizni polnosti bitta muxlisimizga ketsa,
mana bu monitor ikinci muhlisimizga ketadi. Bize şu narsani to'g'ri bildi. Dahshat. Ya'ni Asus VG278 165 Hz'li 0.5 milisekund zadershkaga ega bo'lgan. Wow. Bundan tashqari FreeSync texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydigan, GameFast texnologiyasini qo'llab-quvvatlaydigan Full HD gamerski monitor. Bu oddiy monitor emas o'rtoqlar. To'g'alaniki. Lekin bu sizga emas. Yana bir marta qaytarib o'taman. Bu bizani ikkinchi g'olibimizga. Bu buni komplekt emas. E'tibor bergan bo'lsangiz, bu yerda komplektda monitor bor. Bu monitorni biz alohida taqdim etmoqchimiz. Chunki Asus har doim bizani mana mana shunaqa qo'llab-quvvatlaydiganlarni qo'llab-quvvatlaydi. To есть, o'zi mana ko'rayotgan bo'lsangiz, hamma mana bu konfiguratsiyamizni hamma brendi Asusdan tashkil topdi. Keysdan tortib, hattoki blok pitaniyagacha. Ana endi bo'lsa, mana shu monitorni ham biz aziz muxlislarimizga taqdim etmoqchimiz. Ya'ni bu bilan nima demoqchimiz? Siz o'sha kuni streamda biz mana shu kompyuterni haligi egasini qidirayotganimizda bilingki, ikkinchi sovg'a egasi ham bo'ladi. Va ikkinchi sovg'a egasi kerak bo'lsa, unchi-munchasidan yaxshi bo'lgan monitorni qo'liga kiritishi mumkin. Bu lekin do'stlar yana bir imkoniyatda bu. Bundan tashqari deyapti Karl. Bundan tashqari yana bitta monitor. 165 Hz'lik. Akala bu imkoniyat. Sizlardan hech narsa ketmaydi. Ketadigan narsa UPG YouTube kanaliga o'tib, obuna bo'lib, videoga like bosib, kommentariya yozish. Всё. 2 daqiqa vaqt ketadi. Uzog'i bilan. Uzog'i bilan 2 daqiqa. Keyin 15 kun o'tib, 16-chi kuni streamda mana shu narsalarni g'oliblarini aniqlaymiz. Albatta unda men ham bo'laman, o'zim ko'z quloq bo'lib kuzatib, top surib, o'tib, akalar o'tinglar. Agar siz streamda bo'lmasangiz, biz sizni o'tkazib yuboramiz, sizga 1 daqiqa vaqt beramiz. Siz streamda bo'lsangizgina faqatgina dalshi yana rasmatrit qilishimiz mumkin. Shunaqa gaplar. Albatta. Hech narsa ketmaydi. Shuning uchun Go akalar UPG YouTube kanaliga obuna bo'linglar, like bosinglar, kommentariya yozinglar. Ashnaqa. Siz xursandmisiz? Vashi aka, boshim osmonga yetdi. Men sizdan ko'p xursandman, bilasizmi nimaga? Nimaga aka? Jortdagi. Yedirdingiz-da endi. Ha, endi xuddi mortulni yedirgandek. Xo'p, o'rtoqlar, sizlar bilan Javlon Asatullayev hamda Fezod bo'ldi. O'ylaymizki, albatta, mana shu sovg'alarni yutib olish niyatida bizani tomosha qilib, bizani qo'llab-quvvatlashda davom etasizlar. Mana shu sovg'alar o'z egasiga, ya'ni haqqoniy egasiga nasib qiladi. Albatta, xudo xolasa akalar. Shuning uchun UPG kanaliga o'tib obuna bo'lib, har doim qo'llab-quvvatlab, kuzatib boringlar. Bundanda zo'r konkursda hali oldinda akalar. Ashnaqa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan APG loyihasi va Fezod bo'ldi. Kelajakda ko'rishguncha. Убили. Еще убили. Убили.